Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum musulmon birodarlar. Odamlarda shunaqa to'ymaydigani bo'lib qolar ekanda. Bu hayvonlar to'yadi. Bilasizlar, mana u go'shxo'r yirtqichlar bor. O'shalar qorni to'ygandan keyin o'sha qolgan go'shtni ortiqchasini yemas ekan. Borib yotib olar ekan, qorni ochguncha yotishar ekan. Masalan, keyin yana qorni ochganda olga chiqar ekan. Mana u prezidentlar o'sha yirtqichdan ham yomon ekanda. Ular shunaqa qorni to'yganda to'xtaydi. Ya'ni it ham to'yar ekan, qush ham to'yar ekan, yirtqichlar ham to'yar ekan, lekin prezidentlar hech to'ymas ekan. To'ymasdan doim ko'zi och bo'lib, ko'zi ochligicha o'tib ketar ekan. Keyin inagi qiyomatda o'sha qilgan gunohlari, birovning haqqini yegan uchun albatta do'zaxga tushar ekan ular. Shuning uchun prezidentlarda hech qaysisini jannatga tushmaydi ekan. Sababi hammasi bir xil o'g'ri bo'lar ekan. Faqat bitta narsa, mana u istinso deb qo'yadi. Agar o'sha prezident Alloh nozil qilgan din bilan hukm qilgan bo'lsa, u jannatga tushar ekan, do'zaxga tushmas ekan. Qolgani qanaqasiga nima qilganda ko'p o'g'irlaydimi, oz o'g'irlaydimi, lekin bu yerda oz o'g'irlaydi degan narsa hech to'g'ri kelmaydi-da. Qancha ilojini borsa o'g'irlar ekan, juda ko'p o'g'irlar ekan, lekin ko'ziga oz ko'rinaverar ekan. Shu bilan ochko'z odam o'sha nimada qabrga tushganda, shu ustiga turpoq tortilganda uni to'yar ekan, keyin esa do'zaxda abadiy qolar ekan. Nahotki shuni shuncha mahaldan beri podshohlar o'tyapti-yu, hech qaysisi o'zgarmayapti-da. Nima uchun shunaqa ekan desang, hayronsan. Nima deb o'ylaysizlar? Nima uchun shular shunchalik to'ymaydiganlar? Yirtqichlardan ham ko'p ziyon keltiradiganlar. Yirtqichlar qanchadir hayvonni o'ldirganda qorniga yarashasini o'ldiradi. Bular xalqning narsasini tortib olib, haqqini o'g'irlab, ming odamlar kasallik boshqasi tufayli o'tib ketyapti sabab bo'lib. O'shalarda dorini puligacha hammasini shular yeb qo'yganda. Bular to'ymaydi ekan, ularga shu do'zaxda o'tir teng kelar ekan. Assalomu alaykum va rahmatulloh.